Mana shu 15 yil oldin kursimga kelganingizda nima kasalliklaringiz bor edi? 15 yil oldin sahrin diabet, Mhm. vahima, Vahima kasallik, davleniya bor edi, davleniya, uyqusizlik bor edi. uyqusizlik, Keyin tushkunlik ham bor edi menda. tushkunlik. Ha, shu kasalliklar bor edi menda. Mana shu eng hozir el xalqi o'rtasida uchraydigan sahrni diabet degan kasallik bor. Juda ko'pchiliklar shu sahrni diabetdan qiynalib yuribdi. Siz sahrni diabetdan tuzalganmisiz? O'sha to'g'risida aytib bering odamlarga. Ko'pchilik ishonmaydi. Bundan 15 yil oldin sahrni diabet bo'lib qoldim. Ikkinchi tipdagisi 14.7 chiqqan edi berganimda. 14.7, salkam 15. Salkam 15 edi. Berganimdan keyin birinchi navbatda yo'qoladi deb men ishondim. Birinchisi ishongandim. Ikkinchisi men sog'aydim deb o'yladim. Bilmayman nima bo'ldi, ish qilib yaxshi bo'ldim. Sizlarni bu yerga qatnashganimdan, birinchi navbatda qatnashganimdan deb o'yladim. O'zini sahrin diabet ham yo'qoldi, davleniya ham yo'qoldi, vahima ham yo'qoldi, tushkunlik ham yo'qoldi, uyqusizlik ham yo'qoldi. Hammasi me'yorga tushdi. Bu darsdan keyin albatta. Уже 3-chi kuni, 4-chi kuni men уже dori ichmayman. Men ishonganman. Mana shuncha yildan burun siz sahr diabetdan qayta dori olmadingizmi, ukol olmadingizmi, davolanmadingizmi? Bu yog'i qanday bo'ldi shu 15 yildan beri? Avvalambor Xudoyim. Men sog'lig'im vashsha zo'r. Shu 15 yil oldin sahr diabetdan tuzalib ketganmisiz? 15 yil oldin Shunga ayting. 15 yildan beri men 15 yil oldin sahr diabet bo'lganman. Hozir 15 yildan beri men sahr diabetini bilmayman ham. Даже bir ukamlar bir aldab-suldab o'lchagan vaqtdan 502mi, 504mi shundan chiqqan. Shu bilan men shu 15 yilning ichida 2-3 marta o'lchagandilar. Ukamlar, onam, Alloh rahmat aylasin, onam shu bir o'lchatganlar. Hoji bog'a, Hoji Muhammad davaychi bir ko'raylik, buni sahri bormi yo'qmi deb, shu yo'q chiqmadi. Shu bilan yo'q. Значит, tuzalib ketgansiz. Значит, tuzalib ketganman. Menda yo'q. Ko'pchilik sahrdan tuzalmaydi, bo'lmagan gap deydi. Ishonishmaydi. Nima qilish kerak ularni? Siz ham aytgandursiz, tuzalib ketadi odam, men tuzalganman degandursiz. Men endi nima desam ekan, hamma tuzalamiz, men tuzaldim. Boringlar bir o'zingiz bir ko'ringlar buni, bu narsani, bu darslarni o'tinglar, bu kursni o'tinglar. Shundan keyin ko'rasizlar deyapman. Endi bilmadim, men odamlar nechik hozir. To'g'risini aytsam, men tuzaldim deb turibman. Allohga shukr, men tuzaldim. Yana birovlar tuzalishi uchun endi Xudoning o'zi biladi. Bizga bir nov deymiz. Aytsak ishonmasa, gelsin, ko'rsin, tuzalsin. Alloh odamlarni qalbiga solmasa, biz hech kim emas bizda. Конечно, именно. Vahima kasal ham bor dedingiz-ku. Vahima kasal borligi qanaqa edi vahima? Bir xilla hammasidan qo'rqaveradi. Sizda qanaqa edi? Vahima kasal mendan edi. To'g'risini aytsam, bir joyga girsam ham hozir o'lib qolaman. Hozir bu bo'ladi. Hozir bu bo'ladi. Hozir hammasi hozir. Hozir. Именно bugun bo'lmasa erta o'lamanmi ekan? Ertaga bo'lmasa bugun o'lamanmi ekan? Yo uxlab yotganimda o'lamanmi ekan deylar ham bo'lgan. Shu o'y xayolda edi. O'y xayol shuni zanetadi. Men dedi shuni. O'shanda yo'qolib ketdimi? Xudoga shukr, Allohga shukr. Shu vaqtning o'zida yo'qolgan shu birinchi aytaman, birinchi to'g'risini aytganda birinchi 3 kunda уже men spokойно uxlab, normalniy bo'lib, hamma narsam joyida, o'y xayollarni yo'qolib, vahimalar уже 3-kunda yo'qolib ketgan. Keyin kurs tamom bo'lgandan keyin Hoji mama nima bo'ldi dedi, onamiz Alloh rahmat aylasin shular ko'rib, Hoji bog'a davaychi bir o'lchab ko'ringlar, buni sahri bormi yo'qmi dedi. Sahrlarim yo'q desam, yotgan paytimda to'g'ri uxlab yotgan joyimga borib tekshirganlar. Endi ana sahrni tekshirgan narsa bilan o'lchab yo'qligini o'zlari ishonib, onamni o'zini hozir men yaxshi bo'lganimni ko'rib turib ham ishonman, lekin men bilmayman. Allohim nima bo'lsa, Alloh hammasi yaxshi. Qon bosim qanday? Qon bosim ham bilmayman, men 120-80 dir, ne bileyim, 120 men bilmayman. Bizda qilmasa o'lchamaysiz. Men bizda o'lchamadim, shu 15 yil ichida aytdim-ku, aka ukalarim bir marta, 2 marta imini o'lchatib ko'rdi. Onamlar o'tgandan keyin bir o'lchatib ko'rdilar, endi bir
sog'liqini bir ko'raylik deb. Hozir endi 55 yoshda bo'lsam, bundan 15 yildan 40 yoshda, 40 Ha. yoshda уже men o'lib ketaman deb o'yladim. O'shanda necha kilo edingiz kelganingizda? 76 kilo edim men. Ozib ketgan ekansiz ketgan da. vaqtim, eng diyetalarni tut, biror bir narsa desa, u desa uni qilaman, bu desa buni qilaman. Shunchalik bo'lgan narsani hammasini bir men bilaman, bir Xudoyim biladi, to'g'risi. Rahmat. Men sizga omad tilayman. Siz a'lochisiz. Saharni diabetdan tuzalib ketdingiz. Boshqa kasalliklardan ham tuzalib ketdingiz. Davleniyalardan, vahima kasalliklardan, tushkunlik, uyqusizlik, Ha, eng asosiy shu sahar bo'lgan vaqtda hamma saharlar o'ladi deb o'ylar edim. ha. Shuning uchun vahima shundan bo'lgan bo'lsa gap bilmayman. Omadingiz bersin.